Bu Lada Vestami? Lada Vesta. Yili? 19 yili. 2019. Пробег i qanday bu? 109 ming yurgan. Halol 100 Halol, ha, ming. 109 ming, ha. Краска si родной, a buni? Родной. Заводской sarqi chiqqan. Заводской, ha. Tomi oq edi, tomiga qora yotib turgan. Motor, коробка, ходовой larda umuman ish yo'q, a? Yo'q, motorda shu запчасть ремень almashtirish kerak. Vaqt kelib qoldi. Bo'ldi, Ha, boshqa mayda yo'q. chuyda ishku. Ayb yo'q. Buni Gapi nechi bor. pul deyapsiz? 75 millionga berib yuboraman. 75 millionga beraverasiz. Ha, Qarang, mashina haqiqatdan yomon emas. ha. Puli ham juda yengil aytdingiz. Endi qarang, sunnatiga nimadir o'tib berasiz. Biz obunachilardan o'tib kelsa, beramiz. Ha, o'tib beramiz. nechi pul qilib berasiz? Bo'ladigan ayting. 73 million qilib beraman. 70 ga bitadimi? Yo'q, 70. Nechi pul qo'shay? 3 million qo'shsin, 73 millionga berib yuboraman. 72 millionga qo'yamiz. Nomer ayting. 98 98lik 260 260 02 20. 98lik 260 02 20. Генеральный давление berasizmi? Endi ahvolim chiqib olaversin. Tinchgina. Olaman deganlarga 6 ga генеральный давление qilib berasiz. И так оформить qilib olish kerak. Kelaversin, gaplashamiz. Mana Bemalol. oldilaringda real savdo qildik. Ha, taksi qilaman degan akalarga ham mana tayyor biznes, краска si ham top toza, заводской sariq. Ha, bizaga MBM bozorga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'ying.